الله المنفرد بكبريائه وعظمته، المتوحد بتعاليه وصمديته، والصلاة والسلام على محمد خير خليقته وعلى آله وأصحابه وعترته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. نوبتدگی درسimiz Asmaul Husna'dan bo'lgan As-Sami' ismiga kelib to'xtagan edik. As-Sami' ma'nosi eshitiladigan olamdagi har bir narsa Alloh subhanahu va taoloning idrokidan maxfiy bo'lishligi mumkin emas. Dunyoda eshitiladigan narsa borki, hammasini Alloh subhanahu va taolo eshitib bilib turadi. Qorong'u kechadagi qora toshning ustida ketayotgan qora qumusqaning harakatini ham eshitib turadi. Alloh subhanahu va taolodan hech narsa maxfiy emas. Eshitishligi o'ziga xos sifat bilan eshitadi. Inson qanday suratni o'ylagan bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloning eshitishligini ana shu surat bilan eshitmaydi, balki o'ziga xos sifat bilan eshitadi. Hamd aytib turuvchi mu'minlarning hamdini eshitib turadi. Yolvarib, duo qilib, Allohga iltijo qilayotgan mu'minlarning iltijolarini eshitib turadi. Alloh subhanahu va taolo zolimlarning, mazlumlarga berib, dahshat solib zulm qilayotganligini eshitib turadi. Va mazlumlarga Alloh subhanahu va taolo najot beradi. Banda Alloh subhanahu va taoloning As-Sami' sifatini bilgandan keyin o'ziga Alloh subhanahu va taolo bandaga eshitish sifatini bag'ishlagandan keyin bu eshitish a'zosini kerakli narsalarga sarf qilmoqligi kerak. Alloh subhanahu va taoloning nidolarini eshitishligi kerak. Nimalarga buyurganligini eshitishligi kerak. Nimalardan qaytarganligini eshitmoqligi kerak. Va shu bilan birga Alloh subhanahu va taolo har bir gapirgan so'zimni eshitadi deb tilini saqlamoqligi kerak. Alloh subhanahu va taolo har bir so'zimni eshitib turadi deb Allohdan hayo qilmoqligi kerak. Agar banda odamlar eshitib qoladi deb odamlarni rioya qilsa-yu, Alloh eshitib qoladi deb Allohni rioya qilmasa, bu sifatdan o'ziga nasib bo'ladigan ulushdan mahrum bo'lgan bandalardan hisoblanadi.